Assalomu alaykum, YouTube kanali a'zolari. Xo'p, спальный bo'ladigan divanlarimizni обзор larini qilmoqchimiz. Xudo xohlasa, O'zbekiston xalqiga chiroyli, sifatli ishlar qilishda davom etyapmiz. Ishlashlari bilan, narxlari bilan sizlarni tanishtirib o'tmoqchiman. Xo'p, buni birinchi o'rinda nima mahsulotlarni ishlatamiz? Materiali моющий material, 100% моющий material. Yog'ochlari сосна dan, yonlari MDF dispida. Мочалка si 19 плотность deb qo'yamiz, 8,5 sm мочалка bo'ladi. Xo'p, ishlashlari bilan slaydda ko'rsatib qo'yay. Ham спальный, ham divan bo'ladi и ham пол спальный bo'ladi. Buni mana yostiqlari, bolishlari ichida. Mana спальный holati. Bemalol, meni bo'yim 180. Mana bemalol yotsa bo'laveradi. Xudo xohlasa. Xizmatlariga garantiyamiz bor. Mana aziz muxlislar, bu пол спальный si, bu пол спальный holat. Mana holatda divan holati mana uzun спальный, uzunasiga 2 metr, ichini o'zi eni 1.40, tashidan tashigacha 1.75 hisoblanadi. Bemalol, xudo xohlasa, razmer, shu razmerlarga kerak bo'lsa telefon qila olasizlar. И yana bitta razmerlarimiz bor. Bir kishilik xohlaganlarga ichi 80 bo'ladi, uzuni 2 metr bo'ladi. Tashidan tashigacha 1.10 bo'ladi. Bir kishilik razmerli divanimiz ham bor. И ikki kishilikda hozir mana standart razmeri bo'lsa, bundan kattarog'ini xohlovchilar 1.60 ligimiz bor. Tashidan tashigacha 1.95 bo'ladi-da, ichi 1.60 bo'ladi, uzuni 2 metr bo'ladi. Uni xudo xohlasa заказ qilganlar tayyorlab beramiz. Mana 1.40 liklarimiz standart razmer, постоянный, doimiy bo'ladi, xudo xohlasa. И keyin yana bitta anaqasini aytib qo'ymoqchiman. Xo'p, bu ishlarimizni xohlagan rangingizda tayyorlab berilaveradi. Oq deysizmi, ko'k deysizmi, qanaqa rang bo'lsa, uyingizni обой lariga qarab, xudo xohlasa chiroyli qilib tayyorlab yetkazib beramiz. Xo'p, bularimizni narxlarini 2 400 000 so'mdan beryapmiz. Xudo xohlasa, mana O'zbekiston bo'ylab jo'natib beramiz и yo'l kirasi alohida kelishilgan holatda jo'natib beramiz. Ishni narxi mana seximizdan 2 400 000 so'mdan chiqaryapmiz. Alloh nasib qilsa, mana sizlar uchun 10 tasini aksiya qilib beraman. 10 tasini aksiya qilib turib 2 200 000 so'mdan qilib beraman. Mana shu divan bozoridan, kanaldan ko'rib telefon qildik, aksiyangizni ko'rdik deganlarga xudo xohlasa 10 ta ishtirokchimizga 2 200 000 so'mdan qilib beramiz. O'zi ishimizni standart razmerda ishimizni narxi 2 400 000 so'mdan chiqaryapmiz. Kattarog'i deydiganlarga kattarog'ini 1.60 ligini qilib beramiz, xudo xohlasa. Kimga shu ishlarimizdan kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib berish bizdan. Sog' bo'linglar.